Assalomu alaykum, The Secret kanali a'zolari. Men ismim Bahriddin Salomov. Sizlar bilan yana bir ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Men ustozim The Secret kanali asoschisi va rahbari Tohirjon Esonov. Bugun biz sizlar bilan menga shunaqangi mavzu tushgan Secretni ishlashida kayfiyatni ahamiyati. Secret ishlashida albatta kayfiyatimiz ijobiy, biz juda ham zo'r bo'lish kerak. Shunda yana bizga yaxshi natijalarni olib keladi. Unutmayın. Endi, masalan, siz mashg'ulot bajarmoqchisiz. Sizga ko'tarinki kayfiyat bermasa, siz uni tushkun kayfiyatda bajarsiz. Yo bo'lmasa, siz qilish kerak deb bajarsiz, buni sizga foydasi yo'q. Bu sizga foyda bermaydi. Siz uni har kuni xursand bo'lib, uni zavq bilan bajarsiz, har kuni ko'tarinki kayfiyatda bajarsiz, sizga albatta yaxshi natijalarni olib kelaveradi. Siz yanada sizga refleksga aylanib boraveradi. Har kuni o'sha mashg'ulotni ko'tarinki kayfiyatda, ko'tarinki shijoat bilan, energiya bilan, kuch bilan bajaraverasiz. Va sizga yaxshi-yaxshi natijalarni olib keladi. Agar aksincha bo'ladigan bo'lsa, siz uni qilish kerak, ustozim aytuvdi, yo bo'lmasa kimdir aytgani uchun qilishim kerak desiz, buni qilmay qo'ya qoling. Bu sizga foyda bermaydi. O'shaning uchun kayfiyat juda ham zo'r bo'lishi kerak. Siz qanchalik kayfiyatingiz zo'r bo'lsa, shunchalik yaxshi narsalarni sekin-asta tortib kelaverasiz. Endi siz o'zingizga savol bering. Kayfiyatingiz yomon bo'lsa, nimalarga erishasiz? Kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa, nimalarga erishasiz? Nimaga siz xafa bo'lib yurishingiz kerak? Nimaga siz tushkun kayfiyatda yurishingiz kerak? Nimaga ko'tarinki kayfiyatda yura olmaysiz? Shu savollar o'zingizga bering. Albatta, hayotdan xursand bo'ling. Har bir narsa uchun xursand bo'lib ko'tarinki kayfiyatda yurishingiz kerak. Siz shundagina atrofdagi insonlarga ham, yaqinlaringizga ham ko'tarinki kayfiyat bera olasiz. Va ularga ham ijobiy energiya tarqatishni boshlaysiz. Koinotga ijobiy energiya tarqatishni boshlaysiz. O'zingizda yosharish va o'zingizda o'zgarishni his qilasiz. Shundagina siz oldingi qadam bosishdan hech qachon qo'rqmaysiz va hech qachon to'xtab qolmaysiz. Endi kayfiyat deganda, kayfiyat har doim hammada ham a'lo bo'lavermaydi-da. Lekin bor kayfiyatni tushib ketishiga va ko'tarilishiga o'zimiz sababchi bo'lamiz. Siz ijobiy, yaxshi yomon narsani qanday qabul qilishingiz bu sizga bog'liq. Video yoqqan bo'lsa like bosing. Sizlar bilan Bahriddin Salomov.